Assalomu alaykum aziz Limon Plus kanali obunachilari, qadrli opa-singillar. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lish va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz uyda va ko'chada kiyishga mo'ljallangan Pombarxat velyur matosidan tikilgan bir-biridan chiroyli liboslardir. Bu liboslarni buyurtma asosida ham tikib berishimiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Shu telefon raqami va telegram silka orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etish haqida o'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyaga yozib qoldirsangiz, xohlagan liboslaringizni taqdim etishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizni ham albatta tomosha qilib boring. Navbatdagi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang.
E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.